Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari va Biogoms biznesiga qiziqayotgan o'rtoqlar. Inshaalloh, Biogoms klientlar chiqqan. Mana shularni ortib klientlar jo'natyapmiz. Kimda kim Biogoms biznesiga qiziqayotgan o'rtoqlar, like tugmachalarni bosib qo'yamiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Videomiz keng tarqalishi, o'z hissalarini qo'shgan bo'lasizlar. Mana shunday biogomuslarimizni o'ta sifatli darajada tayyorlab, упаковка holatda keltirib, klientlarimizga yetkazib beryapmiz. Qiziquvchi o'rtoqlar kommentariyada o'z fikrlarini qoldirasizlar. Mana shunday biogomuslar 100% sifatli tayyorlash usullarini o'rgatamiz. Inshaalloh, sotuvda biogomusimiz ham, chuvalchanglarimiz ham bor. Biznes boshlayman deb turgan o'rtoqlar bemalol boshlashlari mumkin. Mana shunday o'ta sifatli darajada biogomuslarni qanday tayyorlanadi, qanday упаковка holatga keltiriladi, sirlarni o'rgatib o'taman. Упаковка holatga keltirib, bu chiroyli chakkadan taxlaylar, chiroyli qilib, unaqa qilib, unaqa ustidan taxlamagin shuni. Ustidan taxlamagin, bular keyin olib bo'lmay qoladi tepa anavilar, kattalarni. Unaqa qilib, o'sha ana shu tepasida olib o'tkazib tashla bir tomonga. Usti bilan keyin mana kattalar usti anaqa qilolmay qolasizlar, ko'tarolmay qolasizlar. Jo'natyapmiz. Ha, oyoqdan to'ldirib tashladinglar-da. Navruz? O'zidan ko'rsin. Rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.